iyozni tavba qilishlik qissasini hammamiz eshitganmiz agar bu qissada ba'zilar u qissani sahiy sahiy emasligidi gapirsa ham lekin bu siyrat kitoblarida tarix kitoblarida sobit bo'lib qolgan bu kishi qaroqchi karakçı bo'lgan ekan qaroqchiligi ham hech kim qilmagan qaroqchilikni qilgan ya'ni hojilarni pulini tortib olar ekan hojilar pul bilan chiqadi hajga yo'lda turib turib hojilarni pulini tortib olar ekan bir kuni bir joyda bir xaroba joyga kirib devorni orqasida o'zlari juda gavdalik baquvvat kishi bo'lgan ekan ki. xaroba joyda dam olib o'tirgan paytda devorni orqa tarafidan ikkita hajga ketadigan odam kelib turib gaplashib turganda shu sal ehtiyot bo'lib gapiraylik fuzayl kelib qolmasin fuzayl kelib qolsa bizni molimizni olib qo'yadi deb gapirayotganligini o'zi eshitib o'zi ta'sirlanib turib o'zi ta'sirlanib turib ey fuzayl odamlar ollohdan qo'rqmasdan sendan qo'rqadigan bo'lib qolibdi shu darajagacha bordingmi deb tavba qilgan ekan bu ham bir rivoyat ba'zi rivoyatlarda aytilinadiki u kishi shu qaroqchiligi bilan birga bir kishini joriyasi bilan zino qilishlik odati ham bor ekan degan bir kuni kechqurun shu zino qilishlik uchun devordan sakrab o'tish paytida bir qorini o'qiyotganligini iymon keltirgan odamlar uchun ollohni zikriga qalblari yumshab allohni zikriga qaytishlikka vaqti kelmadimikan degan oyatni eshitganda o'sha joyda qalbiga tushdi bu oyat shunday devordan orqaga qaytib tushib vaqti keldi degan men tavba qildim degan keyin uydagilar bilan xayrlashib u kishi makkaga qarab ketgan o'qish uchun ibn ib niyo yetishgan aimmalardan islom imomlaridan u kishi tavba qilgan va mana shu darajagacha yetishgan men aytmoqchi bo'lganim mana shu qur'onni o'qiydigan qorini tilovatini eshitib bu kishi tavba qildi shu qur'onni o'qiyotgan odamni barakasi bilan bu odam islomga keldi endi bundan keyin aytishimiz mumkin ibn iyozni islomda qilgan harakatini hammasini savobi kamaymasdan mana shu qoriga ham boraveradi u qori uni bilmagan bo'lishi ham şey mumkin kechqurunda tilovat qilyapti bir og'iz ağız og'izdan chiqqan kalimasi bir katta bir kishini islomiga tavba qilishlikka sabab bo'lib qolyapti mana shu uchun ma'rufni hech qachon faqr sanamasligimiz kerak tavba qildik amali solihni ko'proq qilishligimiz kerak bu oy mana shunaqangi qiladigan oy qur'on o'qiymiz o'zimiz qornimiz to'q bo'lib iftor qilib turib boshqa odamlarni holatidan bexabar qolmaylik agar o'zi to'q bo'lib turib uyda qo'shnisi och bo'lib turib o'zi to'q bo'lib turib uxlasa o'sha odam va o'sha bilsaki qo'shnisi och ekanligini bu qanaqangi iymon bo'ladi bu qanday iymon bo'ladi o'zini mo'min birodari ochligidan uxlayapti bu odam ovqatini hazm qiladigan narsa dorilar izlab yurishi mumkin rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunaqangi odamda iymon bo'lmaydi deganlar demak bu narsalarga biz e'tibor qarataylik yaxshilikni hech qachon ma'rufni siz haqir sanamang ehtimol bitta sizdan chiqqan kalima bilan bir odam islomga kirib ketishi mumkin mana qanabiyni islomga kelganligini bilasizlar buxoriyni um, shayxi uh, o'sha nimani shobat ibn hajjajni bir og'iz gapi bilan bitta hadis aytib bergan o'sha bilan islomga kirgan aroq ichadigan odam bo'lgan basrada chiqib sheriklari bilan bir joyga borib aroq ichamiz deb yo'lda kutib turgan paytda shoba butun nimalari bilan o'zini shogirdlari bilan ko'p jamoatni ichida kelib qolganda u kishiga bu kishini hay'ati boshqacha ko'ringan keyin bu kim bu desa bu muhaddis deyishgan borib shobani ulovidan ushlab turib menga hadis ayt degan ekan shunda u kishi qarab turib haddasana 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 fulan qala, fulan qala, fulan haddaaqolla rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldingi payg'ambarlardan qolgan ilm shuki agar sen sen uyalmasang bilganingni qilaver degan hadisda aytganla shu hadis u kishini qalbiga yetib bordi agar uyalmasang bilganingni qilaver deganda shunday to'xtadidan keyin ki, uyiga kelib turib uydagi aroqlar xamirlarni hammasini olib chiqib to'kib yuborib onasi bilan xayrlashgan ekan ona men bilan qiyomatda ko'rishasiz degan ekan odamlardan so'raganki kim eng olim odam kim deb so'ralinganda eng olim imom molik deyilgan ekan o'sha payt molik madinada bo'lgan basradan madinaga qarab ilm o'rganishga kelgan kelib imom molikni oldidan qimirlamasdan imom molik o'lguncha dars qilgan ekan imom molik dunyodan o'tganlaridan keyin keyin basraga qaytib borganda shuobad dunyodan o'tgan bo'lgan shuning uchun u kishi u kih nimadan shayxidan bitta hadis rivoyat qilgan mana shu hadis u kishini hayotini o'zgartirib yuborgan mana shu uchun biz ma'rufni hech qachon bir haqir sanamaylik bir og'iz gapimiz bilan bir odam islomga kirib ketishi mumkin bir siz kerak bo'lsa otib yuboradigan tashlab yuboradigan taomigizga kimlardir muhtojdir qanaqa iymon bu o'sha narsalarni nihot ko'rmaymiz biz agar ko'rayotgan bo'lsak ko'zlar qani summun bukmun omyon deb alloh taolo ularni ko'zlari ko'r bo'lib qolgan quloqlari kar bo'lib qolgan haqni eshitishlikdan ummat fahmlari ishlamay qolgan degan odamlarga o'xshab qoldikmi mana bu oy mana shu narsani eslatadigan oy bu oyni hikmatlaridan biri hikmatlaridan biri inson och qolgandan keyin sovsagandan keyin boshqalarni ozroq bo'lsa ham qadriga yetadigan bo'ladi odam o'zi qorni och bo'lgandan keyin boshqalarni ham biladi keyin menga o'xshab mana shular ham och bo'lsa kerak deb ochni qadrini biladi inson doim to'qlikda yashayversa qorni to'yib ko'p muddat shu to'qlik paytida yursa bu odamni qalbi qorayib qolishligi mumkin ekan muddat uzoq bo'lgandan keyin ne'matda odam ko'p vaqt ne'matda ko'p yashasa qalbi qorayib qolar ekan o'zini xatosi bilinmay qolar ekan odamga xuddiki o'sha hayotdan rozi bo'lib odam ertalab turgandan keyin ke -ke -ke -ke, kechgacha nima qilyapman men robbim uchun men nima qildim robbim bilan meni qalbimdagi muomala qanday bo'lyapti deb odam o'sha narsani isloh qilishligi kerak bu oy mana shu oy qalbimizni isloh qilaylik alloh bilan muomalamizni to'g'irlaylik bu uchun birinchi qilayotgan ishimiz tavba bilan kirib kelishimiz kerak